Kelsozlik bilan 20 yildan beri shug'ullanaman. Hozirda Chorsu bozorida faoliyatimizni davom qilamiz. Ish vaqtimiz ertalab soat 8 dan soat 6 gacha qishin kunlari ishlaymiz. Yozning kunlari soat shu 7-8 gacha kirin ish jarayonimiz bo'ladi. Kelsozlikka 3 oy vaqt ketadi. 3 oyda to'liq o'rganib chiqsa bo'ladi. Endi bu haliga o'zimizning oddiy til bilan aytganda o'zimizning jaydari kal quluflar, osma quluflarni chiqazib bera oladi kaltini. Bunga keladigan bo'lsa, bu ana vertikalni deyishadi, kenga chiqqan mana turetskiy zamoklarning kaltlarini chiqazib bera oladi. Angliyaskiy zamoklarning kaltlarini chiqazib bera oladi. Ish boshlash jarayonida bu kalt bilan shug'ullanadigan bolalar, odamlar bo'ladigan bo'lsa, bir emas ikkita apparat olgan ma'qulroq. Chunki nima deganingizda, bu hozir kenga chiqqan kalt serdechki deymiz u bizlarning tilda nima deydi? Bu uni bu chiqaz olmaydi. Bu apparatning qilgan ishini bu apparat chiqaz bera olmaydi. O'shaning uchun ikkita olish kerak. Bu ikkita apparat olish uchun instrumentlar bilan qo'shib nima qilganingizda 800 dollarcha mablag' kerak bo'ladi. Taxminan misol bitta kalt yasash uchun 2 ming vaqt ketadi. Jarayon mana shu bitta kaltni olasiz, qo'yasiz, nusxasini bunga qo'ysangiz, bu hali ko'rkazganda o'tkazib beradi. Bitta-bitta nusxa olinadi asosan. Bu kalt deganimizda bu serdechkini Xitoy bo'ladi. 3ta kalti bilan beriladi Xitoy. Angliyaskiy zamoklar bo'ladi, italyanskiylar bo'ladi. Ular qimmatroq turadigan kalt hisoblanadi. Ularning puli ham qimmatroq qilinadi, masalan, italyanskiy, turetskiy zamoklar degani. 50 ta 60 ta xili bor kaltlarning. Bitta mijoz kelsa, ko'ramiz kaltini qarab, misol uchun vertikalni bo'ladigan bo'lsa, italyanskiy bor, turetskiy bor, ular qimmatroq, va vertikalni bu apparatlar misol 20-25 ming kaltlar chiqazib beradi bo'ladi. Bu apparatimiz haliga Xitoy kaltlarni chiqazib beradi, bular arzonroq bular 10 mingdan boshlanadi. 15 ming, 20 minggacha o'zimizning jaydari kaltlar bo'ladigan bo'lsa. O'sha hisobdan kuniga har xil, misol uchun 10 ta odam kelishi mumkin bor, 15 ta odam. Kalt zagotovkalardan biz sotib olamiz. Bular hisoblarni chiqazganda endi buning chaxlari bor. Zagotovkalarning zatishka, satishkalari bor, chaxlatishimiz kerak. O'shalardan hisobni o'sha hammasini chiqazib tashaganda bir kunlik daromadimiz 200 ming, 250 ming so'm atrofida bo'ladi. Shu yoshligimizda qiziqqanmiz shunaqa narsaga. Qiziqib mana shu ishga kirishib ketib, mana shu sohaga kirganmiz. Mana bu ishimizga ko'pchilik nima qilib ketadi? Mana qishning kunlari mana podyezdning kaltlari sinib qolishadi, qishda sovuq ochib yopishi, bolalar teskari burib olar, sinib keladi kaltlar, ko'pchilik uyga kira olmay qolishadi. Borib ochib bering dedi. Biz shu yerda singan kaltlar chiqazib bera olmaymiz. Mana shunaqa ish qilib yuribmiz. Xudoga shukr, yaxshi daromadimiz ham bo'ladi, yetarli hammasi.